Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Kristal jamoasi. Men YouTube'da yangiman. Chunki bu men birinchi videoyim. Bugun biz mobga aylanish videosini qilamiz. Keyin qani go bo'lmasa. Bu sandiqlarni ko'ring. O nima bu? Siz ham shumi? Nima bor ekan? Bir narsa bor. Birinchi mobimiz kerak. Tayoq, mikrofonni. Nima bular uchyapti? Mikrofon nima? Bular ham kreativ bo'lganmi? Kreativmi bular? O'ldirib Buni urasiz. Kechirsin. Nima bilan qilamiz buni? Bu nima bilan? Nima? Ya Rossiya manevr doktorchi. Yur. Eshityaptimi hozir? Alo. Ha, men keldim degan bichim bilan. Ha, sandiqlar olib keldim, sandiqlar olib. Nima bilan qilyapman men? Nima? Nimaligini bilmayapsizmi shu ekan? Ha, Rossiya. O! Men bir narsaga kirib ketdim. Ratsiyani borku, ratsiyani olib urushni boshlanishda. Boya mol o'ldirdik. Molga. O! Shika. Qarang, men nima bor. Oh. Men cho'chqa. Nima qilsin? Ha, shunaqadan aylanar ekan. Mendan boya shunaqa chiqdi. Ye. Nima? Arib olaymi? Tek olaymi? Yo'q. Kechirasizlar. Kechirasizlar. Qaytib qo'shadi. O'ldirish kerak u. Kechirasiz. Wi-Fi'da qotyapti. Tushunsalar kerak. O, mana. Men endi cho'chqaga aylanmoqchiman. Cho'chqaga qaytib aylanaman. Cho'chqa qanasan? Alo. Ha, cho'chqaga o'xshamaymi? Oh, mana. Ketdik. O, tez yugurarkan. Qo'yda nima deb? Va o'ldiryapsiz. Bu men birinchi videoyim, like, obuna bosib qo'yasizlar. Keyin yanagi qismida biz Amerika boramiz. Normalniy rubrika qilishga harakat qilamiz. Bu tiqilib qoldim. Yuramiz. Keyingi safar biz aniq Wi-Fi muammosini to'g'rilaymiz. Uchaveryapti. Oh, endi men qo'yga aylanaman. Oh. Endi qo'yga aylanaman. Oh, endi men qo'y topishim kerak. Qo'y, qanasan? Alo. O, odamga aylansam bo'lar ekan. Odamga aylanayim. Bugun challenge qilamiz. Odamga vashim aylanmaymiz. Bo'ldi. Go. Qayerdasan? Men hozir sizni oldiga boraman. Topdim. Ya. O, bratан, unda kriminal. Oo, ana. Ana. Bratim topib oldim men hozir. Qayerdasiz siz? Alo, Boyagi dedim. Spawndan. Spawndan pastda. Spawn tarafga ketamiz. Bratim topib oldim. Bratim. Ko'rdingmi, bratim? Qayerdasiz? Bunaqa joyda. Ha, ana. Mhm. Ha, ana. Bratim topib oldim, ota. Qara, ko'rdingmi meni? O, Tushir, sakra, sakra. nima olmayapti? Ha. Ko'zimga endi. Odamga aylaning. Toparman. Ha, cho'chqamisan? Ha. Pushti, nima ko'rindi? Pushti. Qanaqa pushti? Ya qanaqa? Cho'chqalar qora bo'lmaydi-ku. Pushti bo'ladi-da. Sen o'tib ketding o'tish. Mana qo'ymayapman. Bularni ertaga ko'rishamiz. Ha, mana topdim seni. Брат im urma seni. Men брат im bo'la, qoch. Ketdik, ketamiz. Yugurdik. Hoppa. Брат im urasan seni. Ketdik. И hozir daraxt chopishim kerak. U, to'xta, hozir men bir blokka chiqdimmi? Bir blokka chiqar ekanman. Lekin asta yurib. Ayağını topib oldim. O adam. Брат im Bu ana. Bir blokda shu Minecraftni брат Лёха bo'laman. Mükemmel. И daraxtni chopishim. Daraxt kerakmi? Daraxt kesish kerak. Daraxtdan qilich yasab olib, keyin uni qo'ylarda o'ldirishim bo'ladi. O, inventardan zo'r ko'rinar ekan. E? Men o'ldirma. Ana. E? Qotib qoldi. Qo'lga ushlagandan keyin qotadi-da, qotib qoldi deysiz. Men hali uncha Minecraft birinchi marta kirishim, ikkinchi marta. Uncha bilmayman. Bu men кирка nima yasam? Ha. Nima qilamiz? Toshga kuchaymiz. Mana. Ketdik. Endi bu qani endi? Hoppa. Va! Cho'chqa ovozi kelyapti. Kim cho'chqa berdi? Брат im bo'la. U, men tovuqqa aylanaman. Endi deydi. Nima deysizlar? Telegram kanal ochaymi? Shunaqa modlarni tashlab turaman. Hamma modlar Bedrock Editionsga. Qani endi bu? O, molga aylanamiz. Ustozlarimiz, mol deydi. Qani bir molga o'xshab ko'rmakchi. Mol bo'lish qanday his-tuyg'ular berar ekan? Bu ana nima? Moblarda analar nima? Anaqalari ham bormikan, ha? Nima? Effektlar. Hozir men tovuq bo'lib tovuq go'shiyman, och qolsam. Asta tushar ekanman. Buni ana beradigan joy ko'rinib qoldi. Joyga qo'ysa. Qayerdasiz? Yurtdan aylaning. Tog'ga chiqing. Men tog'da tovuq uchib ketdim. O, men ucha olaman ekan. Tepaga qarasam uchib ketyapman. Uch oson ekan, moz ekan. Voho! Nimasi? Tovuqqa aylandim, lekin uchib ketdim. Tepaga qarasam uchib ketib qolar ekan. Wo. Endi men molman. Ustozlarim aytgan, mol. Ana molni hissini Men tushib ketdim. Tushib ketdim. Farqi yo'q. Tulkiga aylaning. O'ltirib. Men tulkini oldiga bormashim kerak. Men yeb qo'ya. Bo'ri ham bor ekan. U, ha men chiqaman degan bo'riga aylanaman. Qanaqa bo'rimi, itmi? Na bo'riga o'xshaydi, na itga o'xshaydi. Qayerda ko'rgansizlar? Oh. O'ldirib qo'y. Qayerda ko'rgansizlar mol itni o'ldirganini? Mol bar mol. Siz aytgancha. Hoppa. Bitta sakrasam uchib ketaman. Mol eding, molligingcha qolsan. O, buni molsizmi? Yo'q. Men odam bo'lgan bo'lsam kerak. Odamga aylanmagansiz. Qayerdasiz? Men mol deguncha qolaman. Menga mol bo'lish yoqadi. Lekin baribir mol bo'lish hammaga ham yoqadi. Va o'lib qolmang. Va meni endi bildim, ikkita jonim ekan. Qayerda? Bir kun Yo'q, zombi ovozi. Yo'q, men ham molga aylanaman. O, molga aylandim. Mol Aylandim. bo'lish hissini his qildingmi? Endi. Ha? His Endi. qilibsanmi? Men tovuqman. Uchib yuribman. Osmonga qarang, ko'rasiz. Yo'qsan. Yo'qsan. Men siz, o, mana mol yugurib Ha, yuribdi. ko'rdim. O, Tovuq uchib yuribdi. Pastga tush. Men mol deguncha qolaman. Menga mol deb. Men urmang, o'z jonim kam. Urmang. O'z jonim. Bitta noni qoldi. Oh, mol. Biz mol deguncha qolamiz. Baribir biz molmiz. Sizni aytganday mol deguncha qolamiz. Nima, daraxtga zipman. Tosh. Keyin yursak daraxtga kiramiz. To'xtang, keyin men sizga tosh topor tashiyman. Mollarni o'ldirib. Nima bo'ldi? Cho'chqa bormi bu yerda? Cho'chqa bor ekan. Cho'chqa bormi bunda? Ketdikchi, ana, o, qishloq topdim. Qishloq topdim. Qayerda? Tog'ga chiqing. Tog'da qishloq bor ekan. Golem bo'lsa, golemni o'ldirib, golemga aylanaman men. Golem qachon? O'ldiraman. Seni o'ldirib qo'yay. Nimaga? Bulutga quraman. Ha, tushib ketma. Tog'dami? Tog'ami? Odamlar bor. Qorlar bor. Shu yoqqa chiqsangiz, bitta mol golem o'ldirayotgan bo'ladi. O, bu yerda shiychel bor ekan, shiychelga aylanadi. Hoppa, shiychel, golem qayerda? Ay. Uyi nima? U uchib ketyapti. O. Endi men yechelman. O, golem. Golemshik. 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 Golem. Alo, qandaysiz? Golem Murat, qanday? Ay, qo'yadi. Nimaga men blok qo'yolmayapman? O'lib qo'yib. Nimaga men blok qo'yolmayapman? Mol blok qo'yolmar ekan. Ha, men uryapman. O'ldim men. Men ham o'ldim. Golemni uryapman. Men odam Molni o'ldirdim. Men odam bo'lib, Yalonni o'ldirib. Men odam bo'laman degan golemni o'ldiraman. Yo'qing, men aytaman. Qan? To'xtang. Ha, mol. Qandaysan? Sakrachi. Hozir men odam bo'lib olay. Odam bo'lib blok qo'ysa bo'ladi. Mol blok qo'yolmar ekan. Nimaga? Bilmayman. Oh, ketdim. Bir Nima bo'ldi? Qotib qoldim. Odamman-ku. Yonib qolding. Yo'q. Neft suv olma. Ichingga neft quyib yuborganga o'xshab qoldim. O'zim skinim shunaqa-ku. Yo'q. Ana, ko'mangda boshida. Ha, boshidami? Men ko'rganman bir kun, boya sizni ko'rdim. Men jonim kamayib qoldi. Qayerdasan sen? Bunaqa ketdim. Qayerga? Men jonim kamayib qoldi. Men 3talik, 4talik, 5talik. Siz molsiz-ku. Nima men jonim kamayib? Yo'q, tulkiga. Tulkiga? Ha. Ляты. Крыса. Golem. Golem brat, qayerdasiz? Golem bratni topdim. Va nihoyat men golemga aylanaman. Go'sht. Itga aylanamiz endi. Golem aka uchib ketyapti. Nimaga? Nima men blok qo'yolmayapman? Shuni kasalmanmi? Yo'q. U, endi qo'yiladi. 2, 3, 4. Golem брат. Hayır. Nimaga? Golemga aylanaman hozir. Golem qayerdan topding? Qishloqdan. Topib o'lingan. Qishloq qayerda ko'rsatib? Yubordi. Ha. Chiqdim. Golem брат king. Nimaga bu Wi-Fi qotyapti? Ertan Wi-Fi sal normalniroq qilamiz, ha? Golem dahshi yurar ekan. Nima bu? Nima chiqolmayapman? Golem. Pardon, temir chiqolmayapman. Bu qani var. Daraxtlarni chiqar. Nima bu golem o'rnayapti? Kechirasizlar, Wi-Fi qotyapti. O'ldirdim. Temir. U endi mushuk. Golemga aylanib mushukcha bo'ldi. Mazali golemga aylanib mushukcha bo'ldi. Bugungi challenge'imiz ana qilish. Hamma mobga aylanib chiqish-ku. Men bitta molda yuribman. Golemni joni dahshat ko'p ekan. Tulki qani? Yo'q, qorayib. Ketdik. Men golemga aylandim. Wow. Sen qayerlardan o'qigan? Golem katta-ku, men bloklarga sig'mayapman. Nimaga men qiyshiq yuribman desam, golem kattaligi endi esimga keldi. Go, ketdik. Menga farqi yo'q. Nega Wi-Fi qotyapti? Bechora qo'y. Bitta o'rim o'lib qoldi. Ey bechora qo'y. Golemni parkor. Tulkida ko'rdim jon. Yo'q. O'ldi. Ana uchib ketdim. Keyingi videoda biz shu videoni tagida 100 ta like bo'lsa, keyingi videoda qanaqa video olamiz? Lucky block, o'ning lucky block olishimiz mumkin. Kommentariyaga yozib qo'yaman o'zim belgili qaysi ko'p like to'plasa shu video olamiz. Qaysi nima? Короче, qaysi videoni olmoqchi bo'lganimizni, olmoqchi bo'lishimizni sizlar aniqlaysizlar, короче. Bo'ldi, всё. Yozib qo'yaman kommentariyaga. Oho, hujum qilyapti. Endi nima topdim? Past ekan bu. Tepadan. Qishloqdamisiz? Qishloqdamisiz? Sal bo'lsa ham bor edi. Pishiklar bo'lar. Pishiklar jon to'qqisi bo'lar. Biz ham mana yotoqdamiz. Men sig'mayman, golemman. Men ishim yo'q deydi. Golem bo'lsa uncha urish qiyin bo'ladi. Sig'ish qiyin bo'ladi. Urish qiyin bo'ladi. Qanday urish qiyin bo'ladi? Sen boshqa uraman degan paytda. Siz qayerdasiz? Nima bu? Qodir. E, siz qayerdasiz? Nima yasa bo'la? Bilmayman. G'alati narsa ekan. Sal bu ikkinchi qishloqmi? Bir sandiq. Yo. Nima bor ekan? Kartoshka. Antoshka, Antoshka. E, Faqat kerak bo'la. Siz bilyapman. Tabiiy anavi tulkiman. Mana shu tulkisizmi? Bu yerda uchtami, to'rtta tulki bor. Men bu yoqdaman, men u yoqda emasman. Ha. Ha. U. Qayerdasiz? Qilich topdim. Qayerdasiz? Oho. Temir. Almaz. Almaz? Ha, almaz. Almaz topdingizmi? Tuxum. Qanaqa tuxum? Tuxumda tuxum. Qayerdasiz? Men pastroqda yonaman. Ay. Nima edi? Bilmayman. Qishloq. Qishloq. Madaniyat qishlog'i dedim. E, birdan qaytib ertalab qoldi. Oo. Bu yoqqa men kelmayman. Sen ham meni ketaman. Qishloqni sal pastrog'iga kelgin, men boraman. Oo, tepa tomon desam, yo'q. Golemni izlashim kerakmi? Golemni. Ha, Bunaqa joyga kel. Ko'rdingmi? Ha, mana golem. Ben o'laman ha. Chiqaraymi deyman men ham. Ana sizga sovg'a, semchka. Uy. Uxlab kerak. Solaymi yaxshilab? Tepaymi yaxshi? Bilmasga joni tuxumda. Tepaymi yaxshilab? Tepaymi? Eng zo'r joy hamma yerga sig'ib ketaveraman. Wow. Tulki bo'lishim zo'r ekan. Qayerdan golem? Men golemga aylanmayman. Menga golem bo'lish yoqmadi. Katta bo'lib yurish. Tulkiga aylan. Tulkim yo'q. Men nimaga aylanaman aytaymi? Yuzimga aylanaman. Men shunga aylanmoqchiman. Qaroqchisiga. Qaroqchisi? Ha. Yuzlar bor ku. Qaroqchi yegandan emas. Va ha deyaveradi shiychinlar. Bilmadim. Shu videoning tagida 100 ta like bo'lsa, buni ikkinchi qismini chiqaramiz. Bu botlarni Telegram kanaliga tashlab qo'yamiz. Telegram kanal ochaman bugun. O. Mana shumi? Ha. O. Ah. Nima urisi? Oh, topdim. Nima bu mutatish? Bumi? Yechil boshqacharoq bo'ladi. To'xta. Bugun endi nima qilamiz? Bugun raqsga tushamiz. Deksiyaga. Bugun videoni tugatamiz. Bo'lmasa ikkinchi qismini 100 ta likedan keyin olamiz. Keyin yana bitta kommentariyaga qo'yaman, yana bitta video. Qanaqa video olishni sizlar aniqlaysizlar. Bu yetilga aylanib. Qorayib ketar ekan to'g'risi. Qop qora negr hali. Bo'ldi, bu birinchi qismi tugadi. Bugun sizlar bilan qishloqlar.